Voy vo, aka, mashinangiz 8000 orqaga qaytarilgan ekan. Mana qarang, tabloni qarang, 50 ming turibdi-da, a kompyuterimda bo'lsa 58 ming ko'rsatyapti. Kim ko'rib bergan, a? Ko'rib beramiz, ko'rib bergan. Ha, aka, chichib bolalar, aytib qo'ying. To'xtang, man telefon qilay, uni bo'lishi mumkin emas, aka. Qiling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, uzr, Bezod opamman. Spark ko'rib beruvdinglar, hozir sotyaptim, usta kelib ko'ryapti, пробег i 8000 aylangan chiqyapti. Bo'ldi, aka, qaysi usta ko'ryapti, shu ustingizni ushlab turing, menga lokatsiya tashlab bering, hozir yetib boraman, aka. Bo'ldi, hozir. Qo'ydingizmi? Ha, Ha, kelsa, aka, gaplashamiz. Yana sanmi? Tushmanmi yoki? O'tirib gaplashaman. Ish boshlayordingmi? Ha? Siz aytdingiz-ku, noutbuk bilan ishing bitmaydi deb. Mana men o'zimga planshet oldim. Qancha ko'rsatyapti? Qarang, aka, 8000 shundoq ko'ra olmagansiz-da, tabloda 50 ming turibdi, mana bunimda 58 ming chiqyapti. 8 ming topa olmagansiz. Nechinchi marta Spark tekshirishing? Birinchisi. Menga qara, ey. O'zi любой Sparkingni tekshirasan, miyasida разница si bilan chiqadi. Uni aylanganda og'irmagan, bilib bilmasdan turib. Menga unaqa o'rgatishmagan. Qanaqa o'rgatishgan? O'sha hammasi to'chu to'ch chiqadi deb o'rgatishgan. Ustozing kim? Avtoyolg'on. Aka, man sizga aytdim, пробег ga aylanmagan. 100% o'ziniki, bemalol o'yim bo'ring. Vuy! Arendaga oluvdim, tushib ketay dedim. Man ish haqqim kim berib yuboradi? Nechi pul? 200 ming. Aka, bunga to'rtta gummo bersangiz ham bo'ladi. Ko'lasi bilan. Vay bana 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 vay vay bana vay. Birden uçurum kaybettin.